Nima bo'lsa, men opalar tarafdan janjal bo'lar, opalar opalar. Janjal bo'lsa, opalar opalar men yoqaman, opalar uyga ayamga qaytib kelaman dedim-da. Har kuni bir turishib olyapti, janjal bo'lmaydi. Oxiri o'ladi. Oxiri bo'ladi. Aka 5000 ga maydan yozadi. Sizda bormi o'tasiz? Temel sakır vakı verdik. Zaten tapşırdık.